Bu nima qilganing past? Shuncha pulni qayerdan olding deb hayron bo'lgan edim, ha? Uyingni sotganmiding? Nima bo'pti? Uy meniki. Yosh bolalaring bilan ijarada turibsanmi? Ishing kasod ko'chiraganda qarab turishim kerakmidi? Ijarada tursam nima bo'pti? Sharoiti zo'r, nolimayman. Korxonangni qayta tiklab oyoqqa turib olibsan, shuni o'zi menga yetadi. Esingdami? Bolalar uyida bizni hech kim bir-birimizdan ajrata olmasdi. Esimda. Menga qara. Ijarada turgan uying sotilarmish, uni senga o'zim olib beraman. Iltimos, yo'q dema. Chet eldan qaytishim bilan uyingni masalasi bilan shug'ullanaman. Sen uyni aytasan. Bu dunyoda hammamiz ijarada yashayapmiz-ku. Nima bo'lganda ham do'stligimiz yo'qolmasin. Bolalarimiz boshiga bizni kunimiz tushmasin. Bo'pti. Men ketdim. Tovuqlarimga qaray. Aka, qornimiz och. Xo'sh, ko'chada har bitta daydini boqsam, o'zimga nima qoladi? Yashashni o'zi bo'lmayapti-yu. Qo'llaringni yuvganmisanlar? Ha? Voy. Ha, nima bo'ldi? Ulug'bek Qodirov.
O'xshaymanmi? Bolalikka. Shunaqa pul topish qiyin. Uni rasxod qilish undan ham qiyin. O'zi bu yerda nima qilib yuribsanlar? Oyijonim bilan dadajonim oldilariga keluvdik. Mozorga. Ko'chaning narigi betidagimi? Avtobus poylab turdik. Poylab. Urmaganman. Deddomdan qochdim. Voy, nimaga? Yeng kelgan qil turib bolani ovqatini bilmasdan yeb qo'yuvdim, yig'lavardi. Ertasiga meni ovqatimni unga berishdi. Shundan keyin deddomdan qochishga qaror qildim. Hozir rosa qidirishayotgandir, ovora bo'lishadi. Voy, bu yerdaligingizni bilib qolishsa-chi? Sizlar sirlardan boshqa hech kim bilmaydi. Sila aytib bersa-chi? O'zlariga qiyin. Mana undan quruq qolishadi. Ularga ijara haqqi to'layman. Yetimxonadan qochganimdan keyin 2 kun o'lguday och qoldim. Tilanchilik qilay desam, uyaldim. Qornim ochib o'lib qolay dedim. O'li deganimda, "Xonim" degan ovozni eshitib qoldim. Xonimchidan, "Xola, xonim bering" desam bermadi. Keyin tog'orasiga qarab turdimda, o'zimni shart tortib, "Mana senga" deb yeb tashladim. U bo'lsa boshimga urib tashladi. Zato xonimlarni mazza qilib yeb oldim. Do'stlar, bugun sizlar bilan Kappa o'yinini o'ynaymiz. Bu Malibu